Endi kelinglar bizlar ham shu insonlardagi ilohiy kuch, qudratlarni hurmatiga mana bu chizilgan rasmlarni endi bizlar haykalga aylantiramiz va atrofidagi sayllarni yanada ko'proq o'tkazib, boyagi ilohiy qudratlari hurmatiga yasagan haykallarimizdan bizlar ham o'zimiz uchun baraka so'raymiz deydi. Albatta endi dindan, diyonatdan, ilm degan ulug' bir ne'matdan ancha-muncha uzoqlashgan bu jamiyat, bu ummat sekin astalik bilan birodarlar oldiniga ana shu rasmdan haykalga aylantirishgan jismlarini butlarga aylantirishadi. Va yana ozgina vaqt o'tgandan keyin bu millat o'sha o'zlari yasagan butlaridan mana endi birodarlar ular yomg'ir, suv, rizq va boshqa Allohning ne'matlarini butlardan ochiqchasiga so'rab boshlashadi. But va sanamlarga sig'inish endi bu jamiyatning orasida shunchalik avjiga chiqib ketganidan kimnidir quyosh ilohi, kimnidir rizq ilohi, yana kimnidir dengiz ilohi deya nomlashib, hatto qarangki birodar, oralaridan bironta bir inson olamdan o'tadigan bo'lsa, ana shu olamdan o'tgan insonni ham ko'rinishida but yasashadi-da, bular akalar endi ochiqchasiga but va sanamlarga sig'inib ketishadi. Jamiyat tamoman taqvo va ilmdan uzilib, zalolat degan botqoqqa botib, katta bir jarlik yoqqasiga kelib qolgandan keyin Alloh subhanahu va taolo bu qavmni ichiga o'sha zalolatga botgan botqoqlaridan chiqish uchun va eng to'g'ri yo'lni, jannatga eltuvchi yo'lni ko'rsatish uchun Alloh taolo Nuh alayhissalomni shu qavmga payg'ambar bo'lishini iroda qiladi.